Sizlarga hozir yana bitta zo'r nabor ko'rsatmoqchiman. Barrer, yuzi qizarib ketadigan, issiq sovuqda qizarib achishib qichishadigan yuzlar, ta'sirchan, sezgir terilar, makiyaj, uxotlar yaxshi tushmaydigan, yuz baryerini buzib qo'ygan qizlarimiz uchun shunaqa ideal nabor qizlar bu. Pantenol tarkibli, 1% pantenol bor, ichida tinchlantiruvchi misti bor. Krema plus sos kremi qizlar, ya'ni yordam beruvchi, birinchi o'rinda yordam beruvchi krem. BB krem, SPF krem 5 ta etapli bo'ladi qizlar. Yuzni shunaqa namlantirib, baryerini tiklab, nimangda ko'rsatib qo'yilgan. Qanaqa ishlatishdan oldin mana shunaqa qizaruvchan, ta'sirchan yomon yuz ishlatib bo'lgandan keyin mana shunaqa bo'ladigan 80%. Qaranglar, mana qanaqa. Вообще zo'r qizlar. BB kremini ham уже surib ishlatib ko'rdim. SPF kremlari ham yuzda qolib ketmaydi, ya'ni yoqilib oqarib qolmaydi. BB kremi ham yumshoq, juda ham zo'r turar ekan qizlar. Nimantlarda ham ko'rsatib qo'yilgan qizlar. Namlantiruvchi krem, BB krem, SPF krem. Mana shunaqa ishlatsa bo'ladi. Sos krem, birinchi krem, BB krem mana shunaqa ishlatsa bo'ladi deb ko'rsatib ham qo'yilgan. Qizlar olib ko'ringlar, mana mistini qaranglar, qanaqa sutli, sutga o'xshaydi, ya'ni qo'yiq, yuzni zo'r namlantirib, yumshatib, sezgirligini kamaytirib beruvchi, to'g'irlab beruvchi nabor.